Assalomu alaykum, aka ukalar. Moskva, Sankt Peterburgdan O'zbekistonga, O'zbekistondan обратно Moskva, Tula, Tver, Sankt Peterburg, Московский область larga, akalar, ukalar, olib ketaveramiz, bemalol murojaat qilaverasizlar. Водитель o'zimiz, aka ukalar. Mana Qozog'istondamiz, aka ukalar. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Kafega to'xtadik. 100% ishonchli. Водитель o'zimiz. Ketyapmiz mana, aka ukalar. Солнце ga to'xtadik. Mana солнце. Murojaat qilaverasizlar, ukalar, chiroyli qilib olib ketamiz. Dokumenti yo'qlarni ham chiroyli qilib, без депорт, без ничего yordam qilib olib ketamiz, aka ukalar. Mana kafedamiz, akalar, Qozog'iston. Aktubiga xudo xohlasa 200 kilometr qoldi. Narsaga yetib qoldi, aka ukalar. Лайк, подписка ni ayamasdan bosib olaverasizlar. Mana mashinalarimiz, aka ukalar. 12 ta viloyatga mashinalarimiz bor. Telefon qilaverasizlar. Bemalol. Лайк, подписка ni ayamasdan bosib olaverasizlar, aka ukalar.